Bugun Oliy Majlis Senati xalqaro munosabatlar, tashqi iqtisodiy aloqalar, xorijiy investitsiyalar va turizm masalalari qo'mitasi tomonidan USAID loyihasi doirasida investitsiyalarga to'siq bo'layotgan omillar, to'g'ridan-to'g'ri chet el investitsiyalari yo'lidagi institutsional cheklovlar mavzuidagi davra suhbati bo'lib o'tdi. Unda investitsiyalarni jalb etishdagi muammolar va investorlar duch kelayotgan iqtisodiy to'siqlar, shuningdek bu borada O'zbekiston qonunchiligidagi yangiliklar xususida so'z bordi. Mavjud muammolar tahlil etilar ekan, investorlar korrupsiya, mahalliychilik va to'rachilik ildiz otgan mamlakatlarga sarmoya kiritishga moyil emasliklari, chunki bunday holatda vaziyatni avvaldan bir necha yilga prognoz qilib bo'lmasligi, qolaversa bunday davlatlarda biznes yuritishga ko'p xarajat sarflanishi haqida fikr yuritildi. O'zbekiston rivoji uchun xorijiy investitsiyalarni jalb qilish nihoyatda muhim masala. Buni muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev oxirgi mana shu kuni kecha o'tgan ikkita katta selektorida yana bir marta aytdilar va o'ylaymanki, muhtaram prezidentimiz o'zi aytgan eng katta muammo bu albatta kadrlar masalasi. Investorlarni jalb qilish uchun albatta joylarda ishlayotgan mutaxassislarni chuqur bilimi bo'lishi kerak va shuning uchun ular bilan doimo muloqot olib borish kerak va eng muhimi O'zbekiston rivojiga qanday loyihalar bizga joriy etish kerak. Chunki juda ham katta raqobat bo'layapti bu dunyo bozorlarida. Bizni qo'shnilarimiz hammalarga bizga kutmasdan rivojlanyapti va mana shu juda ham shiddat bilan rivojlangan raqobatdosh bir muhitda biz O'zbekiston qanday qilib o'zini iqtisodiyotini rivojlantiradi? Bu ham ishlab chiqarish, ham servis sohasi. Mana menimcha haqiqatdan ham tarixiy bir yaqinda farmon qabul qildi, turizm sohasi boshlangan va bugungi kunda O'zbekiston balki faqat Gruziyadan keyin eng erkin rejimini joriy etdi. Bu vizalarga ham tegishli va ham xorijiy aviakompaniyalarni O'zbekistonga joy olib kelish. Mana hozir Gruziyani vakili ham ma'ruza bilan chiqdi. Bular xuddi shu omillarni aytib o'tdi. Lekin investitsiya masalalarida afsuski hali ozgina bizni muammolar o'zi bor. Bugungi bizni davra suhbatimiz asosan institutsional to'simlarga bag'ishlangan, ya'ni qonunchilik yo'nalishida deylik, nimalar yana qilishimiz kerak, qanday qilib biz mana shu bizni qonunchilikni xalqaro qonunchilik bilan birga uyg'unlashtiramiz. Shu masalalar albatta bizni xorijiy davlatlarni tajribasi muhim va biz mana shu fursatdan foydalanib USAID agentligiga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz, chunki bu davra suhbati ularni ko'magi ham bo'lyapti. Hozir Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati O'zbekistonga maslahatchini ajratgan, bu jahon savdo tashkilotiga O'zbekiston qo'shilyapti. Hozir bu ham bir muhim bosqich bo'ladi biz rivojlantirishda. Birinchi qismi hozirgi muhokamalarni tugadi va hozir ikkinchisiga o'tamiz va o'ylaymanki, ushbu tadbir yakunlari bo'yicha yaxshi tavsiyalar ishlab chiqilib, tegishli vazirlik idoralariga va hukumatga jo'natiladi va biz tomonidan parlament nazoratiga olinib, bu masalalarni albatta yechimini izlashni to'xtatmaymiz. Vazirliklarlik emas, investorlar tushunarsa qochiradi. Aniq bir fakt bilan qaysi yo'nalishda, qaysi omillar xalaqit berardi ularga? Endi butun mana qarangda, oxirgi 2-3 yilda biz umuman tubdan ekonomikani o'zgartiryapmiz. Iqtisodiyotni o'zgartiryapmiz. Albatta, iqtisod o'zgargandan keyin qonunchilik ham o'zgarishi kerak. Mana hozir mana juda ham katta qonun ishlab chiqyapti, xorijiy investitsiyalar qonun. Bu 21-asr talablariga javob berish kerak. Statistika o'zgaryapti. Mana biz hozir statistikani xalqaro statistika o'qilantiryapmiz. Yoki davlat huquqiy sheriklik to'g'risida qonun qabul qilindi. Bu ham yangi qonun. Bular hamma qonunlarni hozir endi moslashtirish kerak bizni sohalarga. Va aytganimdek, mutaxassislar ham bularni joriy etishga tayyor bo'lish kerak. Umuman aytganda juda ham ish ko'p qilinyapti. Hamma vazirlik, idoralar, hokimiyatlar jadal ishlayapti. Bitta yoqadan boshini chiqarib, mana hozir ko'rib turibsizlar, har haftada har bir viloyatda katta-katta investitsion forumlar bo'lyapti, xorijiy sarmoyadorlar kelyapti. Bu ham albatta muhim. Muhtaram prezident o'zi aytganlaridek, umuman xorijiy investitsiyalarni bizning ichki yalpi mahsulot ulushi keskin oshdi. Bu hech qachon bo'lmagan. Ya'ni vaziyat yomon emas, vaziyat yaxshi, lekin biz to'xtatishimiz mumkin emas bugungi kunda. Bu harakatlarimiz albatta yana davom ettirishimiz kerak va aytganimdek, biz asta-sekin bosqich-bosqich juda ham katta xalqaro iqtisodiy tizimini
a'zosi bo'lib qolyapmiz. Bu nafaqat hozir biz qo'shni mamlakatlar o'zi, balki juda ham katta dunyoga kiryapmiz va har bir narsa chambarchas bog'liq. Iqtisodiyot albatta bog'liq investitsiya bilan, savdo rejimi investitsiya bilan, eksport investitsiya bilan, jahon savdo tashkiloti albatta bir-biri bilan bog'liq. Shuni uyg'unligini ta'minlash juda ham katta masala. Buni juda ham ko'p idoralar hozir birgalashib ishlash kerak. Shuning uchun mana men ma'ruzamda ham qaytib aytdim. Bu katta-katta hujjatlar ishlab chiqilyapti. Investitsiya strategiyasi loyihasi ishlab chiqilgan, industrial rivojlanish strategiyalari ishlab chiqilgan. Mana shu hujjatlar ham bizni xorijiy partnyorlar o'ziga bir katta ko'mak bo'lish kerak albatta. Joriy yil birinchi yarim yillikda o'tgan yilning shu davriga nisbatan O'zbekistonda 1.6 barobar ko'p investitsiyalar o'zlashtirilgan. Shuningdek, investitsiyaning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 38%dan oshgan. Oldingi yillarda bu ko'rsatkich 25%ga ham yetmagan. Bu borada qonunchilik bazasini yangilash, yerdan foydalanishga cheklovlarni bartaraf etish, tijoriy nizolarni ko'rib chiqishda shaffoflikni ta'minlash masalalari muhokama qilindi. Bu kabi muammolar qatorida kreditlar olishda foiz stavkalarining yuqoriligi, tegishli infratuzilmaning yetarli darajada rivojlanmagani ham qayd etildi.